Washington 8 kundan so'ng bu yerda Joe Biden navbatdagi prezident sifatida qasamyod qiladi. Milliy gvardiya navbatchilik qilayotgan Kapitoliy binosi atrofida misli ko'rilmagan xavfsizlik choralari olingan. Ertadan boshlab shaharning ayrim qismlari karantinga kiradi va Trump keyingi hafta so'ngiga qadar davom etadigan favqulodda holatni tasdiqladi. Kapitoliy ichida esa jiddiy siyosiy o'yin ketmoqda. Demokratlar Trampning qorasini ko'rishni istamayapti va uni zudlik bilan vazifasidan ketkazmoqchi. Ehtimoli oz bo'lsa-da, ular vitse-prezident va vazirlar mahkamasining aksariyati janob Tramp qudratda qolishga yaroqsiz deb e'lon qilib, 25-chi o'zgartirishni qo'llashga rozi bo'lishiga umid qilishmoqda. O'shanda u zudlik bilan ishdan ketishi mumkin. Agar bu amalga oshmasa, demokratlar prezidentni isyonga chaqirishda ayblab va Amerika xavfsizligiga jiddiy tahdid sifatida impeachmentni oldinga surishi mumkin. Mamlakat bo'ylab hissiyotlar kuchaymoqda. Agar bizdan kimdir tartibsizlikka chaqirsa, qamoqqa tashlanamiz. Menimcha siz jumhur rais bo'lganingiz uchungina jazodan qutulib qolyapsiz. Shoshiling va unga istehzo e'lon qiling. Ammo biz u hech qachon hech narsaga intilmasligini umid qilamiz. Polisdan tashqari albatta. Shuning uchun uni qamang. Washingtondagilar prezidentning yaqin kelajagini muhokama qilarkan, Tramp o'zi qurishini va'da qilgan devorni ko'rish uchun Texasga borishini rejalashtiryapti. Joe Biden esa e'tiborini koronavirusga qaratmoqda. U vaksinasining ikkinchi dozasini oldi. Jurnalistlar undan keyingi haftadagi inauguratsiya marosimini xavotirga solmayaptimi deya so'rashdi. Men tashqarida qasamyod qilishdan qo'rqmayman. Bu borada tavsiyalarni oldik. Ammo fitna qo'zg'ashga harakat qilgan, odamlarning hayotiga tahdid solgan yoki jamoat mulkini buzgan yoki yirik zarar berganlarni javobgarlikka tortishga jiddiy e'tibor berish o'ta muhimdir. Milliy gvardiya rahbari Baydenning qasamyod marosimi uchun Washingtonda 15 ming askar jalb qilinishi mumkinligini aytdi. Federal qidiruv byurosi esa kelasi hafta davomida har bir shtat poytaxtlarida qurolli namoyishlar bo'lishi mumkinligidan ogohlantirdi.